Hozirda kvartira ijarasi juda oshib ketdi. Ko'pincha ijarachilar soliqdan qochib, ijara shartnomasini qilmay og'zaki kelishib olishadi. Hatto bir yilga og'zaki kelishib qo'ygan ijarachilar ham narxni oshirib olib, hozir turgan o'z millatdosh dindoshlarni chiqarib yuborib, o'rniga chet ellik fuqarolarni qo'yyapti. Bu qanchalik to'g'ri? Bu ham katta musibat. Katta musibat. Hozir ko'rib tursizlar, dunyo miqyosida notinchlik bo'lyapti. Juda ham katta mamlakatlar bir-birlariga qarshi urush e'lon qilib, qon to'kilyapti, qotillik bo'lyapti, bosqinchilik bo'lyapti va hokazo. Shuning uchun tinch bo'lgan yurtlarga o'sha joylarning aholilari oqib kelyapti. Boshqa joylarga ko'chib o'tyapti. Bizda mana bir paytda Suriyada urush bo'ldi, Suriyaning aholisi har bir tarafga qochdi. Iroqda urush bo'ldi, Iroqning aholisi qochdi. Dengizlarda chaqaloqlar cho'kib o'lib ketdi. Minglagan, 10 minglagan, 100 minglagan odamlar g'arq bo'lib, botqoqlarga botib, o'rmonlarda vahshiy hayvonlarga yem bo'lib o'lib ketdi. Urush shunaqa yomon narsa, Allohning o'zi asrasin. Mana hozir qancha odam o'zini vatanini tashlab qochyapti. Natijada tinch bo'lgan o'lkalarga borib joylashishga harakat qilyapti. Bundan bizning yurtimiz ham xoli emas, ya'ni ko'chib kelayotganlar ko'payyapti yurtimizga. Shu tufayli haligida endi kimgadir musibat, kimgadir bu daromad. Lekin musulmon kishi unaqa bo'lmaydi. Fursatdan foydalanib qolish kerak edi, balki koronavirus tarqagan paytda ham iymonini sotganlar bo'ldi. Kimdir o'limi kimgadir daromadga aylandi. Kimdir kasalligi kimgadir daromad manbayiga aylanib qoldi. Vijdonini, iymonini, e'tiqodini sotganlar 10 so'mlik dorini 1000 so'mga sotdi. 1000 so'mlikni 100 ming so'mga sotdi. Nima qilsa qildi. Qani o'shalar birortasi bo'yib ketib katta foyda ko'rdimi? Lekin o'sha paytda nima qildi? Ihson tarqatganlar ko'pchilik bo'ldi, alhamdulillah bizning xalqimizda. Shunaqangi ihsonlarni tarqatdi. Xalqni boshiga musibat kelgan paytida ularga yordam qo'lini cho'zdi, ko'mak qo'lini cho'zdi, rosa duolarini oldi. Shularni ishi zo'r hozir, rosa yulishib ketdi. Rosa dorini qarsatib sotganlar o'ldi, o'zlarining ishlasi o'zlari o'lib ketdi. İmanını, vicdanını satıp. Şimdi hazır ozun dindaş, kardeşi, ozun yurttaşı, hem şehri, hem kışlağı. İçeri götürgen bu seyitli hazır bir khanalı, köp kabartlı imaratlardaki bir khanalı uy, o şey adli halette, bari bir 250 dolar, 300 dolar idi. Hazır 700 dolarga çıkıptı. Adli tamirlenmegen ve hakaza bir khanalı uy 700 dolar geçe icareye koyuluyordu. Yani şunu görüp imanını satı yaptı da kimdi? O zaman tanışı, dindaş kardeşi, karaköz adam koyup koyuyken icareye 250 dolardan beri turgan idi. Bir yılge şartlama tuzup koyuyken, kanuni kırıp tuzup koyuyken, gerek olsa hat hukukuyen var. Ya ki meyli ağzaki şartlama tuzulgen, ahlama tuzulgen, bir yılge boldu degen, biz o da kımıyman degen. Yani karası ağzı çetelden geliyorken, hali ne kadar başpanası adamla köpeği yaptı. İcra naqlar oshib ketyapti. Ana o'zining dindosh qardoshi ham shaharini uydan haydab chiqarib, o'rniga boshqa bir insonni qo'yib qo'yyapti. Mayli de endi u kim bo'lsa qat'i nazar. Bizning yurtimizning o'shaqa ishlagani borganda ular shunaqa hurmat ko'rsatganmidi? O'zini ham shaharini chiqarib yuborib o'zbeklarni qo'yganmidi ular? Nima qilsa qildi-ku? Hatta o'ligi kelmadi-ku qaytib bu vatandoshlarimizni. O'ligi qaytib kelmadi-ku. Nima uchun endi ular shunaqa bo'lib bizga muhtoj bo'lgan paytda kelsa, biz o'zimizni, bitta yurtdoshimizni, vatandoshimizni haydab chiqarib yuborib, kechagina bizni ustimizdan kulib masxara qilib yurgan odamni 700 dollar uchun qo'yishimiz kerak. Musulmon deshimi shu? Qani ahdnoma? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Al-muslimuna ala shurutihim." Musulmonlar shartlarida qoyim turadilar. Shartlashildimi? Har qancha moddiy zarar bo'lib ko'rinsa ham shartnomada turish kerak. Oyati karimada nima degan? Ya ayyuhallazina amanu awfu bil uqudi. Ey iymon keltirgan bandalar, ahdu paymonlaringa vafo qilinglar deyapti. Allohning buyrug'i shu. Iymon keltirmagan bo'lsa o'zi biladi. Menga iymon kerak, ba'zi 700 dollar kerak desa o'zi biladi. Bizning bu gaplarimiz iymon keltirganlarga nisbatan. Birinchi o'rinda azizlar,
o'zimizni vatandoshlarini ta'minlashimiz kerak hamma yaxshi narsa bilan. Birinchi o'rinda vatandosh, dindosh, qardoshlar turadi. Nihoyatki o'zimizni vatandoshlardan, o'zimizni aholimizni bir narsa bilan ta'minlamasdan turib, boshqalarni ta'minlaymizmi? Aynan shunaqa insonlardan sotqinlar chiqadi. Vatan xoinlari chiqadi. Chunki ular pul uchun hamma narsani sotadi. Bitta dindosh qardoshni sotayaptimi? Ertaga vatanini ham sotadi. Kattaroq pul beraman, 700 dollar va senga oyiga 7000 dollardan to'lab turaman. Menga faqat banamniqi, mamniqi, mamniqi narsa haqida xabar berib tursang bo'ldi desa, bajonidil deydi, qiladi o'shani ham. Juda ham katta musibat bu azizlar. Umuman bunaqa qilmasligimiz kerak. Hech bo'lmasa o'rtadagi shartnoma yakunlansin. Shartnoma yakunlandi, sen bilan bir yilga kelishganidek bir yil bo'ldi birodar. Endi narxi oshayapti bunaqa narsani. Men biroz narxini oshiraman, sen chiqarib olmoqchi emasman, lekin narxini biroz ko'tarishimga to'g'ri kelyapti. Mayli, ular 700 dollar deyotgan ekan. Sen 500 dollar ber, 400 dollar ber mayli. Insof sari baraka desin, unda valiy men ko'tara olmayman deb chiqib ketsa o'zi biladi. Lekin majburlab chiqib ketishga majbur qilish. Hozir endi sovuq kunlar kelayotgan paytda u bechora ijarada turgan qora ko'z qayerga boradi endi? Qani vatanparvarlik? Qani millatparvarlik? Qani dini diyonat, iymon e'tiqod qani, ahdu paymon lafz qani bu yerda? Yozuv-chizuv yo'q. Yozuv-chizuv yo'q bo'lsa, ha musulmonlar shartlarini ustida qoyim turadi deyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Lafz berganmi? Tamom, shu lafzni o'zi kifoya qiladi. Ahdu paymon bo'lganmi, og'zaki bo'lsa ham bo'ladi, o'shani o'zi kifoya qiladi. Allohni o'zi asrasin. Davru davron kelib qoldi, davru davron surib qorishimiz kerak, deyish musulmon deyish emas. Hech qachon o'zgalarning musibatidan musulmonlar suiiste'mol qilib foydalanmaydi. Foydalanmaydi, balki ularga yordam beradi kerak bo'lsa. Mana o'sha chet elga borganlar aytibdi. Chet elda yashaganlar aytadi. O'zini aholisi uchun o'sha joy 500 dollar bo'lsa bitta ijarasi. Bu odam borganlar uchun 700 dollar deydi ular aytadi. Ha desa sen bu yo'lda emassan. Sen kelgin desan, shuning uchun senga 700 dollar. Ha men unga 500 dollarga olib berishga rozi edim-ku. Bu shu yerdiki bu. Nima deysan deydi. Ular shunaqa deydi. Ha bu o'zimnikida bu deydi. O'zimnikiga arzonga beraman deydi. Sen kelgin desan deydi, senga qimmatga beraman deydi. Ha bizni mana bu bechoralarchi o'zinikini haydab chiqarib yuborib boshqani o'rnatib qo'yibdi-da, xoinlar. Hech bo'lmasa shartnoma oxirigacha yetib olsin. Sal insof qilish kerak. Bugun bir qora ko'zni ko'zining yoshini oqizib, shartnomani buzib chiqarib yuborar ekansan, ertaga o'zing ham bir joydan haydalasan baribir. Qaytar dunyo bu. Avvallari 40 yilda qaytsa, hozir 40 kunga ham bormaydi. Allohni o'zi asrasin. Juda ham yomon katta musibat bu narsa.